Oxir birinchi salomlashib. Hozir. Hozir yonmasin video. Ha, birinchi salomlashay. Salomlash. Barchaga salom desa, bu safar Mekker. Men ketdim bular. Ha, man kimkamot. Hop. Barcha salom. Sizlar bilan men Behruz Roblox 067 bo'laman. Aha. Endi ketdik, maxluqlarni o'ldiramiz. Balki. Men mana bunaqa ekran qilib o'ynayman. Va assalomu alaykum. Balki, balki, balki. Assalomu alaykum, akajon. Ha, yaxshimisiz, akajonim? Ah! O'ldi. Senga yordam beraman. Eshikni yopma, qiziq bo'lasin. Eshikni yopma. Endi yop. Yop eshikni. Qoch, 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 qoch. Nega qiladi bu? O'ladi. Gel. Men kalima men tepadan Sakkizta o'q qoldi mana. Chaqirmayman. Bittasi ket. Chaqirsin, chaqirsin. Biz boshqa maxluqlarni o'ldiramiz. Mana yomon sir beryapti. Uyni chaqiryapman, aka. Ya sir. Ikkita bor ekan. Ikkita bor ekan bular. Astag'firullah, astag'firullah, qo'rqib ketibman, ha, cho'chib ketibman. Baki. Ha, Men uyni o'ldiraman, sen yalmog'izni o'ldir. Menga yalmog'iz yopishib oldi. Bunda uyni ham o'ldiradi. Yo'qol, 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 yo'qol. Yalmog'izni Kel, o'ldiradi. bardaga, bar. Kel, mana bu yoqqa. Mana bu yoqqa kel. Hammangga, hamma yo'qol. Hammang nimani aytaymi? Kiroldi-ku. Suyagini. Bo'ldi, yo'q bo'ldi. Kir. Imron, kir. Bo'ldi, yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q, manman bu. Ha, qo'rqman seni. Men bu o'rniga qarab turibdi boshqasi. Mayli. Aka, gaplashib o'tiring. Mana gaplashamiz, katta xolam gaplashamiz. Voy, chiqamiz, yur. Erkak. Siz o'ldirib oling. Men charchab ketdim. Sen mana shu yerda kuchang qisib o'tir. Men kimga ishonaman? Hop. Men turibman. Yordam ber! Yordam ber! Ma. Ya bak. Kel, yur. Kel. Yo, men Serega bilan oldiga boraman, Serega. Meni qochib qolding. O, meni qochib qolding. Endi esa kirmayapti. Zirvasi narsasi qoldi. Men to'pponcha olaman. Ha, 5 minutda soat qilaman. Ha, 5 minut. Do'stlar, kiryapman. Ay, men ham yo'q. Bizgam, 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 bizgam bu turk. Bu asalcha kirgancha men ajgan, ajgan qilib oldim. Ajgan. Nega Asalcha. Ha, nega man asal chachyapsiz? Ajgan, ajgan, ajgan. Nega man asal chachyapsiz? Ha? Nega man asal chachyapsiz? Asalchamsanda? Hop. Keyin. Nima chiqib ketdi o'zi? O'zi chiqib ketyapti-da. Chiqib ketadigan. Agar kiradigan bo'lsa, bir soat kutaman. Orqasidan o'taman. Men aka, men kompyuterda o'tirib turaman ungacha. Ular qanaqa boshqarayotganini o'zim. Men nimani otaman? Ichiga uni yomonlar kiryapti o'shanga. Ular o'zi boshqaryapti. Boshqarmayapti. Ichiga yomonlar boshqaryapti. Zombilar. Qansan? Ana, o'tiribman. Men oldim kelay. O'tirib turashdi. Hop. Bilan isbotini ko'rakchi. Zombini ichiga nima qilyapti? Kichkina gitcha kiryapti. O'shanda o'zini o'zi boshqaryapti. Endi birovning oldiga boramizmi? Ya'ni men katta yashilni o'ldiraman men. Va aka, maxluqlarni o'zidan o'zi boshqarmayotgan zombi boshqaryapti ekan ichida. Attan o'ldim. Men kompyuterda ko'rdim-da. Ish. Bor. Kim bu o'zi? Qadamni o'ldiryapman. Kim bu? O'tirmay, o'tirmayapsanmi? Eshik yopib qoldi. Kel, Imron, tez tez. Nisbati bo'yicha nega bo'yim katta aytaymi? Yo'l kompyuterda o'tiramiz. Ularni eshitib. Mana bu oqqa tegma. Tegsang o'lasan. Bittasi tegdi. Yaxshi. To'g'riliq menga o'xshadi. Makam uchun. Kompyuterda. Sen qanaqa ekran qo'yibsan? Bunaqa. Ha, men o'tirmayman. Aa, men o'rtada o'tiraman, yo'qol. Transportini ko'rapsan? Transportini ko'rapsizmi? Yo'q, крыса lar. Bular o'zini katta qilib kichkina, nima kichik bo'lyapti o'ziga крыса lar. Ya крыса lar. Ular odam ekan. Ichida ular odam ekan. Просто bizni qo'rqitib o'ldirmoqchi bo'lyapti ekan. E, крыса. Ya. Крыса lar. Men boshqa kiyinaman. Bu boshqadan kiyinaman. Ya. Tegma, tegma. Men o'ldim. Men boshqadan. Men birinchi qora kiyimni kiyaman. Keyin nima bu? To'pponcha, keyin fonar. Ha, fonarni boshimga uraman. Men qora kiyimni kiyaman. O'lib ketdi o'zidan. Ya, bismillah. Fonar bor. Bo'ldi, yur. Pastdagilarni o'ldiramiz. Ya, men mana bu yerda o'tiraman tinchgina. Keyin Imron. Keyin. Ana mana bular o'larkan-ku. Keyin. Mana bular. Yo'q. Oy, Imron o'ldirmami sen gap so'rab? Keyin. Oy, keyin. Ya, keyin desa. Yo'q desa. Qo'y. Bizda shunaqa odatlar bor. Imron, asab qo'ymasdan keyin. Ha. O qayerdasan? Kelman bu yoqqa asab qo'ynaman. Chunki mana bu yopishib oldi menga. Bo'l, yop, yop, yop. Bo'ldi. O'tiramiz. Ochil. Bunaqa boshiga. O'z tag'isi. O'tirsa, O'tirib bo'lmayapti. meni yonimga o'tir, meni yonimga o'tir. O'tir, o'tir. Bo'ldi, ketdi. Ha, Imron. Ha, Imron. Och eshikni. O, ochma eshikni. Ne var ki su? Su su. Yordam kelsa, kirging kelsa, men aytasan, o'zim ochaman. Hani? Imron? Imron? Qayerdasan? Yordam nima bu yoqqa kirging kelsa, ayt, eshikni ochaman. Ha. Ha, ular yopishib oldi. Maxluq keladimi o'zi? Yo'q. Yo'q, bismillah. Kim maxluq? Rabi. Ona bolalik Ketdim men bazaga, bazaga. Ye. Hop. Necha minut bo'ldi? 9 minut bo'ldi endi. Menda ham 9 minut bo'ldi. 10 minut bo'lsa xayrlashamiz. Mana 55, 56, 57, 58, 59, 10. Barcha xayr bo'lsa bo'lsa. O'chirma, menda 10 minut bo'lgani yo'q. Security is the first step towards safe. Qo'y, assalomu alaykum. Hozir 11 minut bo'lib ketarman-da bekorga. 4 minut, 10 minut bo'ldi. Barchaga xayr do'stlar, bu sizlar bilan men Behruz Vlog 06 bo'ldim. Xayr. Barcha xayr do'stlar, bu sizlar bilan men Lekkerjon bo'laman.